Hurmatli obunachilar, Kia Sonet avtomobiliga propan qo'yib berdi. Uni qo'yib bergan запчасть larni nimasi обзор ini ko'rib chiqsak, шумка larimizni qilib berganmiz. Шумка lar yaxshi ko'rishingiz mumkin. Propan balonimiz kristalli propan balon. Мультиклапан salonda qancha gaz qolgan ko'rsatib beruvchi мультиклапан va термотрубка larimiz. Endi oldi qismiga o'tsak. Bu tarafda esa мультиклапан datchiklar joylashtirib berilgan hozir ko'rishingiz mumkin. Ha, aytgancha mashina 8 injektorlar, MP motor. Форсунка larimizga esa 03 форсунка bemalol ko'rishingiz mumkin. Mana. Miyasiga kelsak, shtagdan 300 ga 8 Kmax plus miyamiz va bu yerda har doimgidek одноразовый filtrimiz va многоразовый filtrimiz. Reduktorga kelsak, ortiqcha moslamani qo'yilgan R02 DP reduktorimiz. Hurmatli obunachilar, pastda nomerlar qo'shib qo'ygan. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Layk va obuna bo'lish esingizdan chiqmasin.